Prezident xalq qabulxonalari sud huquq sohasi bo'yicha Farg'ona viloyatida tashkil qilgan ommaviy qabullar muhitini kuzata turib, odamlar ham, rahbarlar ham bunday jonli ochiq muloqot platformasiga ancha moslashganiga, shunga mos ravishda murojaatni aytish va tinglash madaniyatida yuksalib borayotganiga amin bo'ldik. Murojaatchilar o'zlarining qonuniy talablarini to'g'ri tushuntira olyaptilar. Rahbarlar ham odamlarni batafsil tinglab, muammolarni ich-ichidan anglamoqdalar. Ularga qonuniy adolatli yechim topish uchun bor kuch imkoniyatlarini ishga solyaptilar. Toshloq va Qo'shtepa tumanlaridagi ommaviy qabullar ham avvalo olis, chekka qishloq mahallalar aholisining o'z muammosiga yechim izlab vaqt va masofa sarflashining oldini olish bilan birga huquqni muhofaza qiluvchi tashkilot va idoralarning respublika, viloyat va tuman darajasidagi mutasaddilari bilan bir stol atrofida o'tirib, o'zini o'ylantirayotgan barcha masala haqida yuzma-yuz gaplashib olish imkonini berdi. Bu esa jamiyatda har bir muammoni huquqiy maydonga olib chiqib, hal qilish etiketi shakllanayotgani bilan ham ahamiyatli sanaladi. Qabullar doirasida sud masalasida murojaat qilgan bir qator fuqarolarning ishlari tezkor, ammo atroflicha o'rganildi. Hal qiluvchi muhokamalar esa sud zallarida o'tkazildi. Yozyovonlik Islomjon Ibrohimov, Azizbek Karimov, Shohruxbek Tursunaliyev va Hasanboy Toshtemirov qariyb tengqur, 25-26 yoshdalar. Uchtasi bo'ydoq, faqat Hasanboyning 2 nafar farzandi bor. Bir qishloqda yashashadi. Muqim joyda mehnat qilmaydilar. Birga yollanib ishlashadi va o'g'irlikni ham birga qilishgan. Mehnatsiz oson boyib ketishni o'ylab, shu yil martda dehqon Abbos Yo'ldoshovning ne-ne niyatlar bilan ekishga mo'ljallab, dalasiga olib borib qo'ygan anchagina terak ko'chatlarini xuddi o'z mulkidek traktor tirkamasiga bemalol yuklab, quyonning rasmini chizishayotganda jinoyat ustida qo'lga tushishgan. Shu sabab ehtiyot chorasi sifatida 3 yigit qamoqqa, 2 bolali Hasanboy Toshtemirov uy qamog'iga olingan. Ommaviy qabulda aybdor yigitlar oila a'zolari murojaat qilgach, Yozyovondagi ochiq sud majlisida jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Sudlanuvchilar, jabrlanuvchi va da'vogar ko'rsatuvlari, taraflarning muzokara so'zlari tinglandi. Jinoyat ishidagi dalillar tekshirildi. Sudlanuvchilarga oxirgi so'z berilganda, ular qilmishlarini yoshlik xatosiga yo'yishdi. Pushaymonligini, endi minbat bunday bema'qul va bema'ni ish qilmasligini, foydali mehnat bilan mashg'ul bo'lishlarini aytishdi. Kechirim so'rab, tavba tazarruv qilishdi. Xo'sh, ularning qilmishi sabab bor ko'chatdan ayrilishiga bir baxya qolgan Abbos Dehqonovning bu 4 yigitga davosi bormi? Ularni kechirdi Sudyaning bu savoliga jabrlanuvchi quyidagicha javob berdi. Ularga yengil yaratib berishlarini so'rayman. O'z vaqtida ketishdan ziyon qoplashdi. Barcha vajlar o'rganilib, barcha tomon tinglangach, ularga o'z hayotini o'nglab olishi uchun yana bir imkoniyat berishga qaror qilindi. Shu bois ham ularga nisbatan qariyb 2 yil 8 oy axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlanib, 3 yigit qamoqdan, 4-inchisi esa uy qamog'idan ozod qilindi. Marg'ilon shahar sudida ham bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirgan, to'g'ri yo'ldan oyog'i toygan, so'ng o'z aybini anglab qilmishiga pushaymon bo'lgan bir qator shaxslarning ishlari ko'rib chiqildi. Deylik, 25 yoshli 2 farzandning otasi Jasurbek Ismoiljonov muqaddam bezorlik qilgani uchun 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Panjara ortida u ayblarini to'liq tushundi. Jabrlanuvchi tomon ham uni kechirdi. Qolaversa, u oila boquvchisi bo'lgani bois, qamoqdaligida oilasi ancha qiynalib qoldi. O'ylamay qilingan bir qilmish tufayli o'zi kamdek boshqalar ham jabr chekdi. Shu bois aybdor tomon vakillarining ommaviy qabuldagi arizasi asosida uning ishi sud majlisida qayta ko'rildi va unga belgilangan jazo yengilrog'iga almashtirilib, qamoqdan ozod qilindi. Xuddi shunday yana bir qator shaxslar ham shu kuni o'z oilasi bag'riga qaytdi. Qabullardagi murojaatlar tahlili jamiyatda firibgarlik holatlari afsuski kam uchramayotganini ko'rsatmoqda. Quvalik Aminaxon Turg'unova yoshi bir joyga borganda o'z qaynopasining qizidan jabr ko'rdi. Onaxon 2019 yili Quva tumani markazidan bir hovlini 38 ming dollarga sotib olishga kelishadi. Biroq 26 ming dollar to'playdi xolos. Sotuvchi insofli ekan, qolgan mablag'ni bo'lib to'lash sharti bilan uyni onaxonning nomiga xatlab beradi. Lekin belgilangan vaqtda onaxon mablag' topolmagach, shu hovlini sotuvga qo'yadi. Qarindosh ayol hovlini o'z nomiga xatlab olgach, ilk sotuvchiga 12 ming dollarni beradi-yu, o'z qarindoshiga 26 ming o'rniga 5 ming dollar berib qolganini nasiya qiladi. Onaxon bu nasiya mablag'ini bir yilgacha kutdi. Qarasa puldan darak yo'q. So'ng oilasi bilan ko'chada qolgan Aminaxonaga sudga murojaat qiladi. Quva tuman va Farg'ona viloyat sudlarining 2020 yilgi qarorlariga ko'ra, bu holat firibgarlik deb topiladi va uyni sotuvga qo'yish,
undan tushgan mablag' hisobidan jabrlanuvchiga yetkazilgan zararni undirish belgilangan. Biroq sudda yutqazgan tomon kassatsiya tartibida shikoyat berib, quyi instansiyadagi sud qarorlari ijrosini to'xtatgan. Ish esa mana 3 oyki oliy sudda ko'rilmayapti. Onaxonning oliy sud mas'ullariga murojaatidan so'ng bu ish oliy sudning tegishli sudlov hay'atida imkon qadar tezroq, adolatli va xolis ko'rilib, hal qiluv qarori chiqariladigan bo'ldi. Arzimizni chiroyli qilib tingladi, ishlarimni hal qilib berdi. Rahmat sizlarga, men bulardan xursandman. Quvalik Mehriniso Kimsanova ham xuddi o'sha Aminaxon ayani aldab ketgan shaxs ustidan shikoyat qilib keldi. U ham 2018 yili hovlisini shu ayolga 107 million so'mga sotishga kelishgan. 24 million so'mni olib qolganini keyinroq olish sharti bilan hovlini uning nomiga o'tkazib bergan. Biroq ular to'liq hisob-kitob qilmaguncha uyni bo'shatmaslikka kelishgan. Ammo 24 million so'm berib, hovlini o'z nomiga rasmiylashtirib olgan ayol 2020 yili Mehriniso Kimsanova yashab turgan uyni boshqa biroqga 120 million so'mga sotib yuboradi. Mehriniso ham Quva tuman sudiga murojaat qilgach, 2020 yil 16-dekabrdagi sud qarori bilan bunga hovlisini qaytarish belgilanadi. Biroq oldi sotdi shartnomasini bekor qilish masalasi ochiq qoladi. Bu hovlini sotib olgan uchinchi tomon esa Mehriniso Kimsanovani uydan ko'chirish bo'yicha sudga da'vo kiritmoqda. Soddaligi va huquqiy bilimi yetarli bo'lmagani bois, chuv tushib qolayotgan bu ayol ommaviy qabulda murojaat qilgach, Farg'ona viloyat sudida bu masala to'liq va xolis ko'riladigan bo'ldi. Farg'onalik tadbirkor Oybek Madaliyev ham firibgardan jabr ko'rgan. Gap shundaki, u 2015 yilda kredit evaziga uyini buzib, ikki qavatli bino qurgan. Birinchi qavatida oshxona va kitob do'koni bor, ikkinchi qavati esa turar joy. Kreditni to'lay olmagach, oshxonasini sotuvga qo'ygan. Xaridor kelishilgan 227 million so'mning 100 million so'mini berib, oshxonani o'z nomiga rasmiylashtirib olgan. So'ng uyni boshqa bir kishiga sotib yuborib, Madaliyevni uydan chiqarib yuborgan. 4 yillik sarsongarchiliklardan so'ng Oybek Madaliyev shu muammoni hal qilish uchun Ichki ishlar vazirligi mas'ullaridan xolis, adolatli tergov o'tkazishni so'radi. Vazirlik mutasaddilari bu murojaatni o'z nazoratiga oldi. Murojaatda ko'rsatilgan vajlar tasdiq topadigan bo'lsa, biz o'zimiz tashabbusimiz bilan jinoyat ishini tugatish qarorini bekor qildiramiz. Anaqa tergov harakatlari lozim bo'lgan bo'lsa, o'tkazib nazoratga olamiz. Oltariqlik 70 yoshli Muhammadjon Ermatov esa Bosh prokuratura mas'ullariga Bag'dod tuman ma'muriy sudining pensiya tayinlash bo'yicha 2020 yil 11 oktyabrdagi qarori ijro qilinmayotganidan arz qildi. Viloyat prokuraturasiga mazkur sud qarori ijrosini ta'minlash bo'yicha aniq muddat belgilanib, nazoratga olindi. Ariza yozib qo'ydim. Tekshirish qilaman, nazoratimga olaman, telefon orqali va yozma ravishda sizga javobini beraman. Albatta, ijobiy hal bo'ladi. Oltariqlik Mavjuda Xolmatovaning aytishicha, uning o'g'li 2020 yil iyun oyida Namangan viloyati Pop tumaniga bir tanishini olib borgan. O'g'lidan karantin hududiga kirmaslik so'ralgan va farzandi bu talabga bo'ysunib ortiga qaytgan. Keyinchalik ular avtomobilni sotishgan, biroq o'g'liga karantin qoidasi talablarini buzgani uchun 4,5 million so'm jarimani to'lash haqidagi ijro varaqasi kelgan. Ayol mas'ullardan bu masalani qayta o'rganib chiqishni, karantin hududidagi kuzatuv kameralarida muhrlanib qolgan tasvirlarni ham o'rganishni va adolatli qaror qabul qilishni so'radi. Ayolga bu masala sud tartibida hal qilinishi tushuntirildi. Shu bois majburiy ijro jarayoni to'xtatilib turiladigan bo'ldi. Qabullar davomida ijtimoiy iqtisodiy masalalardagi ko'plab murojaatlar ham ko'rib chiqildi. Ayollar daftariga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga moddiy yordam ko'rsatildi. Qisqa aytganda Toshloq va Qo'shtepa tumanlarida tashkil qilingan ommaviy qabullarda bu hududlar bilan birga Quva, Oltariq, Yozyovon tumanlari va Marg'ilon shahri aholisining sud huquq masalalaridagi muammolari o'rganildi. Bunda 278 nafar murojaatchining 283 ta masalasi ko'rib chiqilgan bo'lsa, ularning 90 tasi joyida hal qilindi. Murojaatchilarning 79 nafariga huquqiy maslahat, 11 nafariga tushuntirish berildi. 103 ta masala esa nazoratga olindi. Bunday ommaviy qabullar Rishton, O'zbekiston tumanlari va Qo'qon shahrida ham tashkil qilindi.